Salom, aziz hurmatli yaqin ko'ruvchilari, haftaning eng muhim yangiliklariga xush kelibsiz. Men Abdulhanon Arsalon. Bugun panshanba, milodiy 2023 16 fevral va hijriy shamsi 14/1 27 dal. Hayraton Mazori Sharif temir yo'li tijoratchiligi qaytadan boshlangan. Hayraton Mazori Sharif temir yo'li orqali tijoratiy yuklar intiqolat jarayoni qaytadan boshlangan. 50 vagon tijoratiy yuk O'zbekistondan ushbu bandar orqali Afg'onistonga kirib kelgan. Samangon viloyati Oybek shahri baladiyasi rasmiylarga ko'ra shaharning nazmini saqlash va qiymat sotishni oldini olish uchun do'kondorlarga narxnoma belgilaganlar. Ularning qo'shimcha qilishicha mutaxalliflarga qonuni amal tatbiq bo'ladi. Faryob viloyatida Turkiya zilzilasida ziyon ko'rganlarga yordam yig'ishtirmoqdalar. Faryob viloyatining bir qator yashovchilari Turkiyadagi zilzila qurbonlari uchun yordam yig'ishni boshlaganlar. Ushbu yig'ishdan maqsad Turkiya o'lkasiga qayg'udoshlik bildirish bilan yordam ko'rsatish deb aytganlar. Pokiston Gandahora nomli hunari asrini Chinga omonat bergan. Pokiston eng buyuk shohkorlik Gandahora nomli mahmulalarini Chinning Beijingida namoyishga ko'rsatish uchun Chin o'lkasiga omonat topshirgan. Pokistonlik yetkirmalariga ko'ra, ushbu majmua 173 Gandahora nomli asardan iborat. 15 fevralda Mamnu'a Qasr shahrining muzeyida ko'rgazmaga qo'yiladi. Afg'oniston hukumatı hay'ati O'zbekiston davlati maqomlari bilan 4 kun so'zlashuvdan so'ng mavjud qiyinchilik hal bo'lgan deb aytgan. Ushbu hay'atlarning aytishicha, yangi bitimda tranzitlik moddalar uchun 10% O'zbekiston davlatidan taqdim bo'lgan hamda ular afg'onistonlik kadrlarni temir yo'li bo'yicha yordam berib tarbiyalash bo'yicha ta'hid qilganlar. Turkiya va Suriyadagi zilzila qurbonlar soni 41 mingga yetishdi. So'nggi xabarlarga ko'ra, Turkiya va Suriyadagi zilzila qurbonlari jami 41 mingga yetishgan va taqriban 1 million inson bepona bo'lgan. Zilziladan taxminan 1 hafta o'tsa ham, ammo hali ham insonlarni qutqazish prozesi jarayoni bor. Jahonda suv toshqini o'lish hukmidekdir. Antoni Guterishning aytishicha, jahonda ayrim daryolarning suv sathi yuqori ketishi va toshqini sobiqasiz holda oshgan. Sohili o'lkalarning 9 million kishisini xatarga ro'baro qilgan. Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibiga ko'ra, ushbu xatar Afrika, Bangladesh, Chin, Hind va Holand o'lkalarini qamrab olgan. Iron elchisi Afg'oniston va Iron o'rtasida tijorat bo'yicha erkin mahallani ijod etishni taklif qilgan. Kobuldagi Iron elchisi Hasan Kozimi Qummi Afg'oniston hukumati petroliyam va madanlar vaziri bilan uchraganda ikki ulkaning o'rtasida tijorat uchun bir xos mahalla ijod bo'lish taklifini aytgan. Va ushbu haftaning so'nggi xabari Pokistonda bir rel qatori ichida portlash yuz bergan. Pokistonlik yetkirmalarning guzorishlariga ko'ra, Panjob iyolatida bir rel qatorining ichida portlash yuz bergan. Pokiston temir yo'li rasmiylarining aytishicha, bugungi ertalabki ushbu portlashda bir kishi jon bergan va 3 kishi yaralangan. Hafta yangiliklari bir haftaning eng muhim xabarlarini sizlarga inakos beradi. Yaqin yetkirmasidagi hamkorlar sizlarga masala oz bo'lgan axbor va videolarni tarqatish uchun harakat qiladi. Sizlarni Yaqin Media nomi bilan bo'lgan barcha ijtimoiy tarmoqlarimizga chaqiramiz. Yana haftagacha barchangizni Allohga topshiramiz. Xayr, omon qoling.